Assalomu alaykum. Kommentariydan savol keldi. Qushlarga qarshi qo'ygan semiz ish beryaptimi? Hozir tomga chiqib ketyapman. Hozir sizlar bilan birga tekshiramiz shuni hozir. Xo'p, mana simimizni tomga chiqmaganimga ham bir taxminan 2 oycha bo'lib qoldi shakl. Mana bilaman ishlayotganini, endi shuncha payt chiqmadim. Balkim qo'ngandir. Simi qiyshaytirib yuborgandir deb o'ylab hozir chiqib tekshiryapman. Mana shunaqa joylar to'lib ketadi. Tozalashi ham yopishib qolardi, tozalab bo'lmasdi. Ayniqsa mana shu yerda. Mana hozir eskisidan bitta bor ekan. Atak top-toza. Zo'r ishlayapti, to'g'risi. Tozalab o'rib bo'lsa qiynaldim men. Panellar sal chang bo'lib ko'ribdi, ozgina. Mana bunisiga qo'ymaganman, bunisiga kamroq o'tirishadi, baland qismiga. Ko'proq baland qismiga o'tirishadi. Shulardan himoya qilgan ko'rinib turadimi deyman. Qushlarning ham farosati bor-da. Men bilan onda-sonda bo'lardi, yo'q, yaxshi. Mana hozir o'rtada bitta. Endi bu uchib ketayotganda ko'pincha tushadi bunaqalar. Bunaqa joyga qo'ymaydi qushlar. Lekin toza, yaxshi. Qutulimman, to'g'risi buni tozalab urib odam qiynalyapti. Tozalanadigan bo'ldi, yaxshi. Endi panellarning garantiyasi bo'ladi. Garantiyasini buzmaslik uchun mashina yana bitta uголок mana shu yoqqa chiqarib turib sim tortsanglar ham bo'ladi. Svarka bilan bundan svarkada olib chiqasizlarda, mana shu yoqqa olib chiqib turib, o'shani o'zida sim tortib olsanglar ham yaxshi variant. Top-toza hammasi yaxshi. Men endi to'g'risi bular bilaman, buzilmaydi, ishlaydigan narsa. Mana bu ham nomiga bor ekan nimadir. Shuning uchun garantiyasiga qaramayman men. Invertorni ham olib kelganman, olib kelgan kunim o'zida ochganman ichini. Ichida hamma simlarni yaxshilab qotirib keyin o'ylaganman. Endi xitoyliklar oxirigacha buramagan bo'lsa simlarni iskada bo'lib ketadi deganman-da. Olib kelib joyida plombasini buzib ochganman. Voy, hamma narsa ishlayapti, chotki. Endi bizasi o'zim tuzataman deb garantiyasi ham qayerdadir yotibdi. Bu ishlamaydi garantiya. Bu invertor egasi o'sha sotuvchi sotganda aytuvdi. Garantiyani beraman, lekin lazimiyani qilgan video tashlab bersangiz garantiya ishlaydi, bo'lmasa ishlamaydi dedi. Men lazimiyani bir 6 oydan keyin qildim. Lekin panellar top-toza. Qushlardan toza, changi bor lekin mana. Yomg'irdan ancha yuvildi. Lekin qushlarning go'ngi to'g'risi ketmaydi, yomg'irda ham yopishib turadi.